Assalomu alaykum, opajonlar! Qaranglar, bizga подарочный shunaqa zo'r sochuvlarimizdan keldi. Ranglari shunaqa сочный, asal ranglaridan keldi. Bularni o'zinglarga ham ishlatsanglar, mazza qilib ishlatasizlar. Ranglari juda ham сочный ranglardan. Расцветка larini qaranglar, bularni razmerlari kattagina, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Sovg'alarga ham bersanglar uyaltirmaydi, opajonlar. Ranglarini qaranglar, judayam chiroyli подарочный, mana rosayam zo'r. Sizlarni uyaltirmaydi. И mana bunaqa детский sochuvlarimizdan keldi, momiqlardan. Bular ham bir-biridan chiroyli, asal shiringina, bolajonlarimiz uchun ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Ranglarini qaranglar, asalgina shunaqangi qizlarimiz uchun, o'g'il bolalar uchun shiringina bemalol. Bularni narxi 55 ming so'mdan. Opajonlar, bularni do'konimizga kelib bemalol xarid qilishinglar mumkin. Har kuni ishlaymiz, soat 9 dan 22:00 gacha ishlaymiz. Bu pastellardan ham bor chaqaloqlar uchun, qaranglar.